Assalomu alaykum. Yangi obyektimiz JK Londonda joylashgan 4 xona uyimizi 9-qavatda joylashgan 130 umumiy maydon, orientir, NBU, bassein, start, shunaqa desa ham bo'ladi. Mirzo Uber rayoni, Novomoskovskiy ko'cha. Bu yerda kirishimizda oshxona, hamma xonani alohida qilingan. Полностью укомплектована посудомоечная машинка, духовая, микроволновка, хамас койлген, балконный амбар, двухсторонний квартира мыс, потолок лям джидаем баланд, хамахона на датчик теплый полларный бар, ва радиатор лям койлген. Qanaqa misol uchun xonaga isitmoqchi bo'lsangiz, bemalol o'zingizga moslab temperaturani qilsangiz bo'ladi. Bu yoqda birinchi spalnyamiz. Bu roditelskiy xona emas, bu endi gostevoy xona yoki bolalaringiz katta bo'lsa, alohida xona qilsa ham bo'ladi. Har bitta xonada konditsioner qo'yilgan. Konditsioner, televizor. Локация, джава, уйкурушен, читаем сфатли. Биогна, бзеда, прачный. Сушилка, бланкоилья, машинка, будто полочка лёвзики, удобно бурап. Мам, смысл, чем гладильная доска, я хочу из муку, розетка, уже тащат кительня. Будто общий санузел. Санузел, я коты, джакузи, душевую кабинку, коилья. Сначала кем-то тез чайнап душевой ге ургенген бусы душевой, кем-то джакузи, джакузи ге беймара учил, чем сайм бурады. Бу яғда енді как зал болады ва хол. Чунки планировкамыз алоқыда зал студийны узы по плану больше керей, енді бутты алоқыда қылинген. Мамынақы котты утыра беймара дам олып утырген жойымыз. Бу ям хонаге кірілады. Bu ikinci xonamız. Bu yolda detski xona. Bollarni xonasi. Strovni shkafli. Pod zakaz mebel qilingan. Ikkita kravat bolla o'g'il bolaga uchun agar qiz bolalar ham bo'lsa, uni просто постель almashtirsangiz ham naqasi yo'q, farqi yo'q. Biroda roditelskiy xona alohida garderobni qilingan, mana garderobni kirishimizda juda mistetsilni bitta sanuzellari bilan bidelar qo'yilgan. Bu yerda душевой. Bu eng katta xonamiz, roditelskiy xona. Bu hammasi dekorativni. Endi ko'pchilik hozir emulsiya yoki atachenta qilinadi yoki obo'y, endi bu yerda mana qablitsovka qilingan. Bu zona kofe ichadigan joyimiz, bemalol o'tirib, gaplashib, er-xotin suhbatlashib o'tiradigan joyimiz va mana bunaqa balkonimiz. Balkon juda ham katta, keng. Vidlari ham kechasi ko'rsangiz, vobshe chiroyli bo'ladi. Narximiz kommentariyada, opisaniyada yozilgan. Ma'lumot uchun 939-6400. Rieltor Sabina. Mirzo-Ulug'bek rayon, 4 xonali uy, 9-qavatda joylashgan, 11 etajli dom. Polni 70% zasilyonni dom zavodi. Ikkita sanuzel, bitta prachnoy. Uchta spalnya va bitta mamlaka xolimiz. Zal.